Dünya Medya Markazı takdim etadi. Oylar sultoni Ramazon. Bu oyga Ramazon nomini bergan yaratgan Allohning o'zi. Unda mu'minlar Parvardigor bandalariga farz qilgan Ramazon ro'zasini tutadilar. Kunduzlari soyim, kechalari qoyim bo'ladilar. Uning har lahzasidan unumli foydalanishga harakat qiladilar. Ayniqsa bu muborak onlarda kitob mutolaasini o'rni beqiyos. Zotan kitob insonni tafakkurga, yashashning asl mohiyati va hikmati haqida fikr yuritishga chorlaydi. Mutolaa insonga ma'naviy ozuqa hadya etib, atrofga teran nigoh tashlashga o'rgatadi. Buyuk shoir va mutafakkir Alisher Navoiy hazratlari yozganidek, kitob beminnat ustoz. Bilim va ma'naviy yuksalishga erishishning eng asosiy manbai. Xalqimiz tilida ham kitob o'qib, bilim va munosib ta'lim tarbiya olish, ilm fan bilan shug'ullanish, kasb hunar o'rganishning ahamiyatiga doir maqollar juda ko'p. Jumladan kitobsiz aql qanotsiz qush. Baxt belgisi bilim. Bilim aql chirog'i. Go'zallik ilmu ma'rifatda. Hunar oqar buloq. Ilm yonar chiroq. Oltin olma, bilim ol. Bilim olsang, bilib ol. Bunday pur hikmat naqllarni yana uzoq davom ettirish mumkin. Assalomu alaykum. Ziyo Media markazining Ramazon tuhfasi ruknidagi turkum ko'rsatuvlarining navbatdagi soni yana foizli xonadoningiz mehmoni. Zamondosh shoirimiz Mirzo Kenjabek shunday yozadi. Ibodatdir tiriklikni etolsang ma'rifat bog'i, mashaqqatli ilm, san'at, qiroat ham ibodatdir. Chindan ham bandalikning yo'li, savob ishning ko'lami keng. Xolis niyat bilan ilmu irfondan bir satır yozganimiz yoxud ma'rifat durdonalaridan bir qator o'qiganimiz ezgulik poydevoriga bir g'isht qo'yganimizga teng. Insoniyat tarixiga nazar solsak, ilm va odob barcha yaxshilikning boshi ekanligining guvohi bo'lamiz. Chindan ham, ilm insoniyatni qorong'u zulmatdan nurga, yorug'likka olib chiqadi. Alloh taolo o'zining kalomi Qur'oni Karimda ham insoniyatni ilm olishga va yer yuzini obod qilishga buyuradi. Qur'oni Karimning birinchi nozil bo'lgan oyat ham Iqro, ya'ni o'qi deb nozil bo'lgandir. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam ham siz u biz ummatni, qolaversa butun insoniyatni o'qishga targ'ib qilganlar. Masalan, ilm olish har bir muslim va muslimaga farzdir. Beshikdan qabrgacha ilmimizda kabi juda ko'plab hadislar mavjud. Shunday ekan, bugungi ko'rsatuvimizda muborak Ramazon oyida mutolaa qilishning fazilati haqida so'z yuritamiz. Biladiganlar bilan bilmaydiganlar teng bo'lurmi? Zumar surasi 9-oyat. Ushbu muborak oyatdan biz anglaganimiz Qur'oni Karim va undagi ma'nolarni umumiy jamlaydigan bo'lsak, ilm ma'rifat ekanligini hammamiz tasdiqlaymiz. Shunday ekan, biz bu Ramazon oyida birozgina o'zimizga ilm olishlikdagi tajribamizni bir taroziga solib ko'raylik. Chunki Ramazon oyi hisob-kitob oyi. Biz bu oyda Alloh taolodan gunohlarimizdan poklanib olmoqchimizmi? Agar bunday bo'ladigan bo'lsa, bir mulohaza qilib ilm va uning ziyoda qilish bobidagi harakatlarimizga ham e'tibor qilaylik. Ilmning o'chog'i bu kitob.
Albatta kitobdan yaqin do'st bo'lmaydi inson uchun. Hatto Imom Muzi rahmatullohi alayhini bir go'zal so'zlar bor. Inson 3 kun suvsiz qolsa halok bo'ladi. Xuddi shuningdek qaysi bir inson 3 kun kitob o'qimasa uni qalbi o'ladi deganlar. Buni hech qachon unutmaylik azizlar. O'zimizga ham va farzandlarimizga ham bu nidoni doim kerak bo'lsa eshigimizni peshtoqtiga yozib qo'yaylik shu shiorniki, insonning qalbi o'lib qolsa unda hayotining lazzati qolmaydi. U insondan keyin ma'rifat o'chog'i, ya'ni ma'rifat ziyosi bo'lmagandan keyin faqatgina tuballik, johillik, urush janjal, baraka ketishligiga sabab bo'ladigan omillar ko'payib boraveradi. Xususan bugun yoshlarimiz, to'g'ri, 21-asr farzandlari. Ular texnika asrini egalari. Ammo shunday bo'lsa-da baribir biz bugun bemalol ayta olamiz. O'sha qo'limizdagi telefon yoki ijtimoiy tarmoqdagi ma'lumotdan tortib, undagi kitoblar aslida mana shu kitobni o'rnini hech qachon bosa olmaydi. To'g'ri, undagi ma'lumotlarni o'rganish juda ham oson. Bir deganda o'sha ma'lumotni olishligimiz, topishligimiz mumkin, lekin mana bu kitobni o'zini vazni bor, uni qadri bor, uni sekin ushlab turib o'zimiz ixtiyor qilgan ma'lumot topish uchun bir qancha varaqlarni varaqlashimizga va undagi ma'lumotlarga ko'z tashlashligimizga va shu bilan birgalikda biz o'zimiz topgan ma'lumotni olganimizda esa bu bitmas tuganmas xazina manbai ekanligini his qilamiz va albatta bu kitobga va unga bo'lgan muhabbatimiz oshib boraveradi. Shunday ekan azizlar, bu vosita, bu Ramazon oyi bizga Alloh taoloni buyuk bir marhamatiki, har jihatdan qaysi bir niyatni qilsak, Alloh taolo o'sha niyatimizga osonroq yetkazib qo'yadigan go'zal oy. Bu oydagi fayzlar o'zgacha. Keling, nafsimiz tarbiyalanadigan oyda nafsimizni eng go'zal tarbiyalash vositasi bo'lgan kitob mutolaasiga e'tibor qilaylik. Avvalgilar bu kitobga yetishlikka orzumanda edi. Chunki sharoit shundoq edi, ammo hozirchi alhamdulillah kitob do'konlarimiz, javonlarimiz yetarlicha. Biz musobaqa qilaylik, farzandlarimiz o'rtasida musobaqa qilaylik. Hech bo'lmasa mana shu Ramazon oyida bir mana shu narsani boshlaylik. Bu oyda bir kitobni beraylikda farzandimizga bolam. Mana shu bir oy sizga eng yaqin hamrohingiz bo'lsin. Mana shu kitobni o'qing. Biz sizga o'sha Arafa kuni bir savol-javob qilamiz-da, keyin hayitligiga go'zal bir tuhfa olib beraman desak, o'sha bolalarim shu sababidan ham bir kitobga yoki kitob o'qishlikka odatlanib qolishligi hech gap emas. Shunday ekan biz kitob mutolaasiga o'zimizni ham farzandlarimizni ham mana shunday rahmat oyi bo'lgan Ramazonda oshno qilaylik. Inshaalloh qolgan 11 oyimizga bu davomchisi bo'lsin. Bunga xamir turish bo'lsin. Kelinglar, bu ziyo maskani bo'lgan, ziyo manbai bo'lgan kitoblarni o'zimizga do'st qilaylik. Eng yaxshi do'st, doim bizni tark qilmaydigan do'st, bizdan bir narsa so'ramaydigan do'st bo'lgan kitobni o'zimiz uchun qadrlaylik. Bu Ramazon oyi bizga qalbimizni tarbiyalaydigan va nafsimizni poklaydigan oy ekan, inshaalloh bunga bois bo'ladigan kitobni o'zimizga oshno qilaylik. O'qing ey Muhammad, butun borliqni yaratgan zot bo'lmish Robbingiz ismi bilan. U insonga qalam bilan yozishni ham o'rgatdi. U insonga bilmagan narsalarni bildirdi. Alaq surasi 1-4-5 oyatlar. Yuksak ma'naviyat tafakkurning egizidir. Donishmandlardan biri, kitob o'qishdan to'xtagan odam fikrlashdan ham to'xtaydi, deya haqqoniy xulosaga kelgan edi. Zero kitob qalbning ichki kechinmalariga ta'sir etish kuchiga egadir. Ulg'ayib kelayotgan farzandlar o'z ota-bobolarining ibratlari, o'g'itlari va nurli hayotlari bilan kitoblar vositasida tanishadilar. Biz ham ming yillar ilgari yashab ijod etgan Imom Buxoriy, Muhammad Musa al-Xorazmiy, Abu Rayhon Beruniy, Ibn Sino kabi jahon tan bergan buyuk allomalarimiz qoldirgan durdonalardan ular yozgan asarlar orqaligina bahramandmiz. Zotan kitoblar avlodlar va ajdodlar o'rtasidagi chin ma'nodagi ma'naviy ko'prikdir. Diyorimiz buyuk allomalari hayotlariga e'tibor qaratilsa, ular yoshlikdan kitob bilan oshno bo'lganlarini, vaqtlarining ko'p qismini mutolaaga sarf etganlarini guvohi bo'lamiz. Muarrixlar naql qilishlaricha, Alisher Navoiy bolalik chog'laridan kitob o'qishga jiddiy ahamiyat qaratib, Fariduddin Attorning Mantiqut Tayr asarini yod olgan. Keyinchalik
Navoiyning Sheriyat mulk sultoni deya e'tirof etilishiga, o'zidan benazir ilmiy adabiy meros qoldirishiga, aynan ilmu ma'rifatga uning asosi bo'lmuş kitobga muhabbat qo'ygani sabab bo'lgan desak yanglishmaymiz. Shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Bobur hayotidan ham shunga o'xshash misollarni keltirishimiz mumkin. Umrining ko'p qismi jangu jadalda o'tsa-da, kitob o'qishga doim e'tibor bergan. Bobur o'zidan ajib she'rlar, tarixiy asarlar qoldirdi. Bu kabi ajdodlarimizning hayot yo'llari biz yoshlar uchun yorqin ibratdir. Kitobdan yaxshiroq do'st yo'q jahonda. G'amxo'ring bo'lgay u g'amgin zamonda. U bilan qol tanho, hech bermas azor. Joningga yuz rohat beradi. Takror. Abdurrahmon Jomiy. Muqaddas dinimiz barchani ilm va ma'rifatga targ'ib qiladi. Tabiiyki, ilmli insonni Alloh taolo ko'plab ne'matlarga noil qiladi. Manbalarda keltirilishicha, Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu shunday deganlar. Sulaymon ibn Davud alayhissalomga ilm, mol-dunyo va podshohlikdan birortasini tanlash ixtiyori berilganda, u zot ilmni tanladilar. Natijada Alloh taolo u zotga ilm bilan birga mol-dunyo va podshohlik ham qo'shib berdi. Yana bir rivoyatda Hazrati Ali radhiyallohu anhu ilm mol-dunyodan yaxshidir. Chunki ilm seni nojoiz ishlarni qilishdan saqlaydi. Molni o'g'irlab ketmasliklar uchun o'zing qo'riqlaysan. Mol dunyo sarf qilinsa kamayadi. Ilm esa tarqatish bilan yanada ziyoda bo'laveradi. Deganlar, insonni ikki dunyosini obod qiluvchi ilm kitob o'qish orqali olinadi. Zero, kitob inson ma'naviyati va dunyo qarashini yuksaltiruvchi muhim manbadir. O'qimishli kishi keng mulohazali, kuchli bilimi, yuksak tafakkuri va dunyo qarashi bilan ajralib turadi. Kitobni qo'liga olmagan odamga oddiy narsalarni ham tushuntirish juda mashaqqatli, ba'zan imkonsiz ishdir. Biz yoshlar ham ilm olish, kasb-hunar o'rganishda zamonaviy texnologiyalardan foydalanish barobarida qo'limizdan kitobni qo'ymasligimiz kerak. Zero, atrofimizda hali o'qilishi kerak bo'lgan kitoblar, o'zlashtirishi shart bo'lgan ilmlar juda ko'p. Kitob insoniyat uchun eng buyuk tuhfa degan fikr ayni haqiqat. Zotan unda dunyo xalqlarining ma'naviy boyligi, uzoq yillik tarixi mujassam. Yurtimizda qadimdan kitob bosish yuksak san'at sifatida ko'rilgan. Bu borada kasb-hunarning o'nlab sohasi vakillari mehnat qilganlar. Avvalo kitob sahifalash uchun qog'oz ishlab chiqarish lozim edi. Qadimda O'rta Osiyoda qog'oz ishlab chiqarish yaxshi rivojlangan. Zahiriddin Muhammad Bobur o'zining Boburnoma asarida ham qayd etib o'tganidek, Samarqand qog'ozi o'zining nafisligi, sifati bilan Xitoy qog'ozlaridan ustun turgan. Tayyor qog'ozlarni sahhof deb ataluvchi hunar egalari birlashtirib muqovvalaganlar. Undan so'ng kitobga ishlov berish navbati mustarchiga yetib kelgan. U har sahifaga ingichka va nafis chiziqlar tortib, xat ko'chiruvchi xattot uchun qulaylik yaratib bergan. Muzahhib esa kitobga turli naqshlar bilan bezak bergan. Natijada tayyor bo'lgan kitob go'zal, o'qish uchun qulay bo'lishi bilan birga benihoya pishiq, puxta ishlangani sababli asrlar davomida juda yaxshi saqlangan. Kitoblarni bosma xonalarda chop etish 15-chi asrda kashf etilib, bu jarayon yurtimizda esa 19-chi asrga kelib taraqqiy topdi. Zamonaviy uskunalar bilan jihozlangan bugunning bosma xonalarida chop etilayotgan kitoblar sifati va dizayni bilan kishini o'ziga maftun etadi. Go'zallikda xat mavqei baland. Uning husni so'z durridek benihoyat.
Sultonali, Mashhadiy. 2011 yildan beri hozirgacha nashriyotimizda 400 nomdan ortiq kitoblar chop qilindi. O'tgan 2021 yilda o'zida 300 nomdagi kitoblar, shundan 80 ga yaqini yangi kitoblar nashr bo'ldi. Nashriyotimizda hadis yo'nalishida Oltin silsila degan juda ham katta turkumda kitoblar chop qilinyapti. Xususan birinchi silsilaning birinchi kitobi bu ulug' bobomiz Imom Buxoriyni Sahihul Buxoriy to'plamlari, uni arabcha va o'zbekcha matni bilan to'liq tarjima qilindi, nashr qilindi. 8 ta kitobdan iborat bo'ldi. Juda ham katta ish bo'ldi. Undan keyin Imom Muslimning kitoblari 6 ta juz katta kitob bo'ldi. Hozir mana Abu Davud to'plamlari nashrdan chiqishi boshladi. Birinchisi chiqdi. Yana 4 ta bo'ladi. Olim, katta voiz, imom Aziz Xo'ja Inoyatov va professor G'ani Zikrullayev tomonidan tarjima qilingan Qur'oni Karim oyatlarini ma'no mazmuni tarjimasi yangi kitob bizda chop qilindi. Shu kunlarda o'quvchilar e'tiboriga havola qilindi. Juda ham katta fundamental ish bo'ldi. O'zingizlarga ma'lum, butun dunyoda Qur'oni Karimni tarjimalari dunyo tillariga bir qancha odamlar tomonidan tarjima qilingan, ya'ni bitta tilda bitta tarjima emas, 5, 10, 20 lab hattoki tarjimalar bor, nemis tilida, ingliz tilida yoki turk tilida. O'zbek tilida ham shu kungacha Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining tarjimalari, Aloviddin Mansur hazratlarining tarjimalari, Shayx Abdulaziz Mansur hazratlari tarjimalari, bir qator tarjimalar bor edi. Va bu shular yoniga yana bir yangi kitob o'laroq qo'shildi. O'quvchilarimizga bu manzur bo'ladi degan umiddamiz. Bundan tashqari imom domlamiz qori domla Hasanxon Abdulmajid Yahyo tomonidan o'zbek qorilari oltin silsilasi nomli bir kitob chiqarildi. Bu ham Qur'onga bevosita aloqador bo'lgan shu qorilar O'zbekistonda o'tgan barcha qorilari payg'ambar alayhissalomgacha borib yetadigan shu sanadlar silsilasi zanjirini haqida yozilgan bir yangi kitob, juda ham muhim kitob bo'ldi. Bu ham Ramazon oyiga bir tuhfa bizdan. Kitobdir beminnat, beg'araz ustod. Har damda qilursan undan bilim yod. Abdurahmon Jomiy. Anas ibn Malik roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis sharifda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam har bir musulmon kishiga ilm talab qilish farzdir deganlari aytiladi. Yana bir hadis sharifda Alloh kimga yaxshilikni iroda etsa, uni din ishida faqih qilib qo'yadi dedilar. Muaviya radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan ushbu hadis sharifga binoan ilm egalari ulug' fazilat egalari ekanliklari ma'lum bo'ladi. Komil shariatimiz diniy va dunyoviy ilmlarga umumiy targ'ib qiladi. Inson hayoti uchun zarur bo'ladigan dunyoviy ilmlarni o'rganish farz darajasiga ko'tarilgan bo'lib, dunyoviy ilmlar farzi kifoya hisoblanadi. Dunyoviy ilm bilan mashg'ul bo'layotgan kishi men farz amalni bajaryapman deb niyat qilsa, dunyoviy manfaatlari barobarida yuksak ajr va mukofotlarga ham ega bo'ladi. Zanji ibn Xolid aytadilar. Bolalik paytimizda Zuhri hazratlari bizga ilm talab qilinglar. Shunda siz dunyoni istasangiz unga erishasiz, oxiratni istasangiz unga ham yetishasiz dedilar. Yana shu o'rinda aytish joizki, dinimizda qizlar ilm olishiga alohida e'tibor qaratilgan. Chunki ayollarni ta'lim tarbiyali bo'lishi millat kelajagiga daxldor masala. Bir rivoyatda keltirilishicha, bir faqir insonning ikki farzandi bo'lib, ularni ikkovi ham ilm talab qilish niyatida edi. Lekin otalarini faqatgina bir farzandni o'qitishga yetadigan moddiy quvvati bor edi. Holat yuzasidan bir olimga murojaat qilib, qaysi farzandimga ta'lim o'rgatsam afzalroq bo'ladi deb so'raganlarida olim kishi u kishiga qizingni o'qit. Chunki u kelajakda farzand tarbiya qiladi. Shunday ekan, qizingni o'qitsang, butun bir jamiyatni o'qitgan bo'lasan deb javob bergan ekanlar. Tarixdan ma'lumki, buyuk mutafakkirlar, ulamolarni shu darajaga yetishliklarida beminnat xizmat qilgan ziyoli, ma'rifatparvar, fidoi onalari turadi.
Azizler, Prezidentimiz teşebbüsü bilan mamlakatimizda ilmu fan rivojiga ulkan rag'bat berilmoqda. Tarixga nazar solsak, dunyoni o'zgartirgan olamshumul ixtirolar aynan ilmni puxta egallagan insonlar tomonidan amalga oshirilganiga guvoh bo'lamiz. Keling, dalillarga murojaat etaylik. Algebra fani, aljabr ilmi hamda shu fan asosida dunyoga kelgan dasturlash algoritmlari. 1, 2, 3 raqamlari buyuk ajdodimiz Abu Jafar Muhammad ibn Muso al-Xorazmiy nomi bilan bog'liq. Piknometr narsalarning zichligini gaz holida, suyuq va qattiq holda o'lchash uchun ishlatiladigan maxsus o'lchov idishini Abu Rayhon Muhammad ibn Ahmad Beruniy ixtiro qilgan. Falakshunoslikda ishlatiluvchi astronomik asbob usturlob, benazir olim Ibrohim Fazoriy ixtirosi bo'lib, u buyuk ajdodimiz Mirzo Ulug'bek rasadxonasida ham faol qo'llanilgan. Jarrohlik amaliyoti asbob-uskunalari Abul Qosim Xalaf ibn Abbos Zahroviy tomonidan amaliyotga kiritilgan. Benazir tabib, qomusiy olim, buyuk ajdodimiz Abu Ali ibn Sino ham bu asboblardan mohirona foydalangan. Wilhelm Röntgen tomonidan kashf etilgan keng diapazondagi elektromagnit nurlanishi hodisasining kashf qilinishi bugungi meditsinaga röntgen qurilmasini tuhfa etib, insoniyatga ulkan qulaylik yaratdi. O'tgan asrning 40-yillarida Alexander Fleming tomonidan kashf etilgan penisilinning malhami bashariyatni oddiy shamollash va undan kelib chiqqan holda rivojlanishi mumkin bo'lgan viruslar balosidan xalos qildi. Zamonaviy fotokameralar kashfiyotiga asos bo'lgan kamera nazariyasi, ya'ni qummora olim Abu Ali Hasan ibn Haysam ixtirosidir. Buyuk olim Planckning kvant nazariyasi fizika ilmida ulkan burilish yasab, kvant mexanikasiga asos bo'lgan. Yorug'lik tabiatini anglashga xizmat qilib, kvantlar va fotonlarning kashf etilishiga turtki bergan. Bugungi kunimizni elektrsiz tasavvur etish mushkul, ammo bu tengsiz ixtiro bir qancha olimlarning tinimsiz ilmiy izlanishlari natijasidir. Grek matematik olimi Miletlik Fales, ingliz olimlari Herbert William, Thomas Brown, Stephen Gray, Michael Faraday, fransuz fizigi Charles-François Dufay, nemis olimi Otto von Guericke, AQSh olimlari Benjamin Franklin, Thomas Edison, Nikola Tesla, Italiya olimlari Luigi Galvani, Alessandro Volta, aynan bizga tengsiz qulaylik yaratgan elektr tokining kashf etilishida muhim rol o'ynagan olimlardir. Aleksandr Popov hamda Guglielmo Marconi insoniyatga bugungi kunda ulkan xizmat qilayotgan radioni taqdim etgani bilan qadrlidir. Ilmu tafakkurda tengsiz olim va konstruktor Sergey Korolyov insonning fazoga ko'tarilishiga sabab bo'ldi. Hayotimizning ajralmas qismiga aylanib ulgurgan telefon akkumulyatorini professor Rashid Al-Yazmiy kashf etdi. Wi-Fi tarmog'ini doktor Xotim Zag'lul ixtiro qildi. Azizlar, agar e'tibor qilsak, yuqorida sanab o'tgan olimlar aynan ilm olishga ishtiyoqmandligi, ilmiy izlanishlardan to'xtamagani sababli tarixga muhrlangan kishilardir. Bunday olimlar, ixtirochilar, muhandislar va boshqa sohalarda o'z nomini tarixga muhrlagan kishilarning nomlarini ular tomonidan bashariyatga tuhfa etilgan qulayliklarni minglab sanash mumkin. Biz yashayotgan zaminda 9-12 hamda 14-16 asrlarda ilm fanda chinakam renessans, ya'ni uyg'onish davri kuzatilgan. Bugunga kelib, muhtaram prezidentimiz esa 3-chi renessans poydevorini qurishga da'vat etmoqda. Keling azizlar, Ramazon mutolaa oyi ekanligidan unumli foydalanib, yurtboshimiz chaqirig'iga labbay deb javob qilaylik. Zero Ibn Abbos roziyallohu anhu 1 soat ilm olish bir kunlik ibodatga teng deydi. Shunday ekan, ilm olishda bardavom bo'lish biz uchun farzdir. Kitobsiz uy, qalbsiz tanaga o'xshaydi. Donolar bisotidan.
İlmning sharafi haqidagi bir hadisni Abu Vaqit al-Xoris ibn Af roziyallohu anhu shunday rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam masjidda odamlar bilan o'tirgan edilar. Shu payt 3 kishi kirib keldi. Ulardan ikkitasi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qarab yurdi. Boshqasi esa ketib qoldi. Shunda u ikkisi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning tepalarida turib qolishdi. Ulardan biri davrada bo'sh joyni ko'rib o'tirdi. Narigisi esa odamlarning orqa tomoniga o'tirdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sizlarga bu 3 kishi haqida xabar beraymi? Ulardan biri Allohdan boshpana so'ragan edi, Alloh unga boshpana berdi. Narigisi hayo qilgandi, Alloh ham undan hayo qildi. Boshqasi esa yuz o'girdi. Alloh ham undan yuz o'girdi dedilar. Ulamolar ushbu hadisda ilm davrasiga qo'shilgan kishini Allohdan boshpana so'radi deb sharhlashgan. Aslida zulm, xavf-xatar va ta'ziqlardan boshpana so'raladi. Demak, jaholat bu zulm va xavf-xatar ekan. Jaholatdan ko'ra zararliroq narsa ham yo'q aslida. Ali ibn Abu Talib roziyallohu anhu odamlarning eng qadri ozi ilmi ozidir deganlar. Ilmsizlik, jaholat insoniyatni tuballikka, halokatga olib borishi muqarrar. Bundan qutulishning yagona yo'li esa ilm olishdir. Faqat ilm olish bilangina Allohdan boshpana so'raladi. Jaholatga qarshi ma'rifat bilan kurashish bugungi kunda turli buzg'unchiliklar, nizolar va ziddiyatlarning yagona va eng to'g'ri yechimi ekanini hayotning o'zi ko'rsatib turibdi. Inson ma'rifatga kitob o'qish bilan erishar ekan, har birimiz har kuni mutolaa qilishni o'zimizga vazifa qilib olishimiz lozim. Alloh sizlardan iymon keltirgan va ilm ato etilgan zotlarni baland daraja martabalarga ko'tardi. Mujodala surasi 11-oyat. Ramazon oyida farz ibodatlardan keyin qanday amallarni bajargan afzal hisoblanadi? Bismillahirrohmanirrohim. Ramazon oyi sanoqli kunlar, juda tezda o'tib ketadi. Shuning uchun kim nimaga qodir bo'lsa, mana shu oyda yaxshi niyatlar bilan savob umidida amal qilib qolishligi maqsadga muvofiq bo'ladi. Darhaqiqat Ramazon oyida farz bo'lgan bu Ramazon ro'zasi bor. Albatta kundalik 5 vaqt namozlar bor. Yana kimlardir mana shu Ramazon oyini poylab, ayniqsa boy kishilar, badavlat kishilar zimmalaridagi farz bo'lgan zakot ibodatlarini ado etishadi. Endi bundan tashqari qanday yana amallarni qilish mumkin deganda Ramazon oyini Alloh taolo Qur'on nozil bo'lgan oy deb ta'riflagan. Chunki Qur'oni Karim Ramazon oyidan boshlab nozil bo'la boshlagan. Ramazon oyidagi Qadr kechasida Qur'oni Karim dunyo osmoniga tushgan. Shuning uchun bu oyni o'tgan barcha azizlar, ulug'lar, allomalar Qur'on tilovati bilan o'qitishgan. Mana xatmi Qur'onlar bo'lishligi bejiz emas. Kimki Qur'on tilovat qilishni biladigan bo'lsa, mana shu oyda qo'ldan kelgancha Qur'on tilovati bilan, xatmi Qur'onlar bilan mashg'ul bo'lishligi maqsadga muvofiq. Qolaversa Ramazon oyi sahobat oyi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam bu oyni sahobat oyi deb nomlaganlar. O'zlari Ramazon oyida juda ham ko'p sahovat ishlarini qilardilar. Shuning uchun bu Ramazon oyida nafaqat farz zakotlar, balki qodir bo'lgan kishi boshqa odamlarni, ayniqsa qiynalgan, kambag'al, muhtoj odamlar roza tutayotgan bo'lsa, ular saharlik, iftorlik qiladi. Ularga bir yengillik bo'lsin, kamroq mashaqqat cheksin degan maqsadda ularni iftorlik, saharligiga oziq-ovqatlarni maylin qiynalganlarga kiyim-kechaklarmi? Mana shu yo'llar bilan sahovat qilishligi yuqorida aytganimizdek farz darajasidagi ulkan ajr va savoblarni topishlikka sabab bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Yurtimiz tinchligini Alloh taolo bardavom aylasin. Din-i İslam'a kuvvet versin. Cemiki Müslümanlar katarı hamma halkımızda Allah'a ahmet versin.
Allahu subhanahu va taolo ikki dunyo saodatini bersin. O'tganlarimizni g'ariqi rahmat shoysa jannat aylasin. Rahbarlarimizga Alloh ezgu murodi maqsadlarimizga yetishadigan ishlarda o'zi omad bersin. İloha ularni bize duo qilib charchamaylik, yaxshiliklarni ko'p ko'raylik, oxir oqibatlarimiz Alloh xayrli aylasin. Tani sihatli, xotirjamlikni bersin, iymonimiz salomat aylasin. Rahmatga, arhamar rohim Alloh. Oftob olamni nurafshon etib, ona zaminimizda hayot barq urishiga sababchi bo'lganidek, kitob va mutola qalbimiz teranlashuviga yordam beradi. Kitob ko'ngilga umid, yorug' kelajak uchun ishtiyoq soladi. Muqaddas Qur'oni Karim va hadislarda ilm olishga, mutola qilishga da'vat qilinadi. Chunki inson mukammal bilimi tufayligina komillikka erishadi. Qur'on so'zining ma'nosi ham qiroat, o'qimoq ekani barchamiz uchun ulug' ibratdir. Ilm o'rgan, agar u chinda bo'lsa ham, degan ekanlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam. Ilm o'rganish insondan mehnat va vaqt talab qiladi. Bugungi kunda axborot resurs markazlarida elektron kataloglarning tashkil etilishi, internet orqali xohlagan kitobni topib foydalanish imkoniyati chuqurroq va mukammalroq izlanishlar olib borishimiz uchun keng yo'l ochmoqda. Ilgarilari ilmiy ish uchun soatlab kitoblar axtarilgan bo'lsa, ayni paytda kompyuter tugmachasi orqali berilgan buyruq bilan istalgan mavzu bir zumda ixtiyoringizda bo'ladi. Bunday qulayliklardan unumli foydalanish, ilmu irfon ufqlari sari beto'xtov intilish yoshlarning muhim vazifasidir. Ixtiyorimizdagi imkoniyatlar keng. Yuqorida qayd etib o'tganimiz, ta'lim sohasi rivoji uchun qaratilgan islohotlar yorug' istiqbolimiz umidi bo'lgan o'g'il-qizlarning baxt-saodatlari uchundir. Kelajagi buyuk davlatimizning mustahkam poydevori qo'yilgan. Yosh avlodning barkamol tarbiya topishi uchun barcha sharoitlar hozirlangan. Ulardan vatan ravnaqi va xalq farovonligi yo'lida unumli foydalanmoqimiz porloq istiqbolimiz asosidir. Muhtaram tomoshabinlar, shuning bilan Ziyo Media markazining Ramazon tuhfasi ruknidagi turkum ko'rsatuvlarining navbatdagi soni o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi ko'rsatuvlarimizda yana diydor ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.